Qashqadaryo oblast Chiroqchi rayon Chang'ir qishlog'idaman. Spark mashinasini nasib qildi, akajonim. Tabriklaymiz sizni. Rahmat, rahmat. Bir yil bo'ldi, oktyabr oyidan beri Milliy shouda o'ynaydi. Men ham hamisha rozi bo'lganman shu. Umuman bir gram qoldirmaganman o'yinlarni. Hammani ishiga muvaffaqiyat. Boshi yutsin hammasi. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Tabriklaymiz yana bir marta. Farg'ona aka, bir qanday taassurotdasiz, qanday quvonchدasiz? Mana shu sizga nima deb, qachondan beri o'ynagansiz, qanday yutuq chiqdi, shular haqida bizlarga bir ma'lumot bering. Qishlog'imiz bir jo'shqinlanib, nasib bo'lsa sizni ortingizdan ergashib, bizlar ham mana shu o'yinda yutib, o'ynab, bundan ham katta sovg'alarga yutaylikda, ichingiz g'imillab qolsin. Bekor aytibman deb. 2024 yil oktyabr oyidan boshlab o'ynayman. Bu o'yinga o'zi kirishim sababi singlim Farida shu o'yinda, aka, mana shuni o'ynang, bekordan ko'ra shu anavidan bitta bitta belib tashlab tursangiz, mana shu O'zbekistondan berilgan mashinalar, dedi. Milliy shoudan keyin Sherzod Chisniki qandaydir anavi ko'rib qoldim, bittagina bilet oldim. Shu bitta bilet bilan mana shu Spark sohibi bo'lib o'tiribman. Bizni xonadon sizlar uchun har doim ochiq, yaxshi kunimizga sherik bo'lingizlar. To'y tomoshaga faqat yaxshi kunga kelingizlar. Rahmat e'tibor uchun hammalaringizga. Kalitini topshirish marosimini bitta chiroyli qarsanglar bilan olqishlab turamiz. Farg'ona aka ot qutlu bo'lsin. Qanday bo'lsin, chaqilinglar, qanday bo'lsin.